Poytaxtimizda og'ir atletika bo'yicha kattalar o'rtasida o'tkazilayotgan Osiyo chempionatida ayollar o'rtasida 64 kg vazn toifasida g'olib va sovrindorlar nomi ma'lum bo'ldi. Ushbu vazn toifasida yosh umidli sportchimiz Madina Bonu Jo'rayeva yurtimiz sharafini himoya qildi. Madina Bonu nafaqat o'z vaznida, balki chempionat ishtirokchilari orasida eng yoshlardan biri bo'lishiga qaramay, iqtidorli sportchi ekanligini amalda yana bir bora isbotladi. Dast ko'tarishda 82 kg og'irlikni o'ziga bo'ysuntirgan sportchimiz siltab ko'tarish mashqida 100 kg natijani qayd etdi. Mazkur vazn toifasida g'oliblik Xitoy Taypey vakilasi Chen Venga nasib etdi. Chen Ven har ikki yo'nalishda ham raqiblarini ortda qoldirdi. Ikkinchi o'rin filippinlik Andro Eldringga nasib etgan bo'lsa, kuchli uchlikka janubiy koreyalik Han So Jin yakun yasadi. Bugun ayollar o'rtasida 71 kg vaznda, erkaklar o'rtasida esa 81 kg vazn toifalarida A guruhida musobaqalar o'tkaziladi. Ayollar musobaqasida Mashhura Rustamova vatanimiz sharafini himoya qilsa, erkaklar o'rtasidagi bellashuvda Muhammad Qodir Toshtemirov medallar uchun kurash olib boradi. Eslatib o'tamiz, Toshkent shahri mezbonlik qilayotgan Osiyo chempionati bahslari 25 aprelga qadar davom etadi.